2009 yılda ishlab chiqarilgan gibrid motor. Xo'p, qora rangda. 2009 yılda ishlab chiqarilgan. 3ta joyda kraskasi bor. 3ta joyda kraskasi bor. Ichiga obunachilar. Xo'p, Next 2-miz, siz ko'rib turibsizlar. 1.6 mi bu? 1.6 kraskalar ekan. Ya bu 1.6. Nech bo'l? 5000 kami bor, kelishtirib ber. 2010 propan balonlari bilan kraskasi toza. 144 ming yurgan-a? Ha, 146 ming kilometr yurgan. Ha, telefon raqamini ayting. Hurmatli obunachilar, Lacetti'imiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan avtomata bu uchun. Hurmatli obunachilar, Gentra'miz 2015 yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yangi holatda, stalnoy svetdagi Gentra'miz hozir chiroyli qilib 2015 pozitsiyasi 2 euro. Gentra so'ragan obunachilarimizga hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoridan. Xo'p, Nexia'lardan, Nexia'lardan, Gentra Lacetti'lardan syomka qilganmiz, ko'rasizlar, xudo xolisa. Chiroyli qilib syomka qildik. Qisqaroq bo'ldi akalar, o'sha bitta ham ko'p qism olgan hisobiga. Qisqaroq bo'ldi. Arzon narxlarda hamyonbop qilib xudo xolisa olishga harakat qildim, ko'rasizlar, shoshilmasdan. Videolarimiz yoqsa, kamchiliklarni yozib boraverasizlar, biz to'g'rilab borishga harakat qilamiz, sog' bo'linglar. Xizmatdamiz. Boss, bular soqoli buncha uzun. Rostdan avizlanibdimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostdan ham molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bo'ri, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Toshkentga olib borib berardi tovar. Ayu. Sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larning ketkizish, yijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda. 2009 yilda ishlab chiqarilgan gibrid motor. Xo'p, qora rangda, yumshoq balon. 3ta 4ta detalida kraskasi bor. Bor. Bo'la oladi. Mashina prostomi, luks? Luks, luks ya? Luks mashina. Bo'ldi, luks kondisionerlangan mashina. Ilgagi qayda ekan buni? Ochoq, ochoq, chatin ochsin. Ha, bo'l. Xo'p, sons motor. Ha. Gap yo'q. Gazi bor, oldilar yaxshi holatda. Xo'p, yumshoq balonlar yaxshi holatdagilar. Eshik holatimiz. Ichlari zavodskiy holatda turibdi, barqob qo'yilgan lekin. Magnitofon bor. Tonirovkalari qilib qo'yilgan. Ichki salonlarimiz akalar. Yumshoq balonlar. Uchiming puli bilan chiqaradi bu. 3000 puli bilan chiqaradi. 1.5 ming, 1.5 ming. Ha, 1.5 ming. Gap yo'q, aloqaga chiqsin. 1.5 ming puli bilan 1.5 ming puli bilan aloqa qila olamiz. Variant bank qilib beriladi, aloqaga chiqarasizlar. Nech pul deyapsiz o'zi narxini? 4200 ga beramiz. 4200 ga berib yuborasiz naqdga. Xudo xolasa 1.5 ming bersa, qolganini bankga qilib bera olamiz. Xudo xolasa. Shu yerda bitta dokument, telefon raqam 97lik 060 077 97 97 raqamlariga aloqaga chiqib yuborasizlar. Bozoringizni bersin.
2009. 2009 yılda ishlab chiqarilgan. 3ta joyda kraskasi bor. 3ta joyda kraskasi bor, ichiga o'tmagan. Toza. 2ta eshi, uyog'i toza. Yog'lari toza. Xo'p, yumshoq balon. Motor rasoti. Sonsa motor. Sons motor. Yetmagan joyga bank qilib beriladi. Gazi bor, konditsioner bor, akkumulyator holatimiz. Chaklarini ko'rib ko'rasizlar akalar. Xo'p, Nexi 2 sonsidan minaman degan akalarimiz uchun baholasi alohida chiqib ko'ramiz. O'rta holatda balonlar ichiga kirib almashtirib olsangiz ham bo'laveradi. Eshik holatimiz mashina luks, poli tasalgan, magnitofon bor. Mana salonlar akalar. Bagajni ko'rsataylik. Hozir. Bo'ldi. Xo'p, 100 talik gaz akalar. Zapaska damgirat balon kuluch. Arqalari yaxshi, lekin chaklarichi chirimapti. Nech pul deyapsiz endi buni narxini? 5.5 kami bor. Variantga ham beraveramiz bank qilib. Variantga ham kelishamiz. Bank orqali ham kelishamiz. Bank orqali. Nech pul puli bo'lsa? Mana qora 1.5 mingga chiqadi, 3 mingga chiqadi bu. Bu 1.5 mingga, u 3 mingga chiqadi. 3 mingga chiqadi. Bo'laveradi. Naqdga 5.5 kelishilgan holatda. 4200 deyapsizlar. Buni qancha berdi agar sir bo'lmasa, naqdga baho berishgan? 4800 qilishdi. Qo'shib saloqiga chiqsin. Telefon raqam bunga? 97lik 060 77 97 raqamlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Shu yerda bitadi dokument. Siz obunachilar, xo'p, Nexi 2miz, ko'rib turibsizlar. 1.6 mi bu? 1.6. Kraskalar qanday? Kraskalar kapotda bormi? Kapot krilovda bor. Xo'p, strashniy emas aka. Yumshoq balonlar. Xo'p, yurgani qancha? 260 ming kilometr yurgan Nexi 2miz akalar. Xo'p, mashina prosto chexol taqilgan, polik tasalgan. Salonlarimiz barqob qo'yilgan. Magnitofon bor, yurganini aytdik. Tirishchilikmi aka sizga? Xo'p, tirishchilikda mashina hozirda. Oldi holatlarimizni ko'rishinglar mumkin. Akkumulyator holatimiz 1.6 motor, gazi bor akalar. 100 talik gazlari bilan. Yaxshi-yu choklar, ha? 100 talik. 2009-yil. Ha, ochilmayaptimi? Bo'ldi, salonni ko'rsatib o'taman. Salonlarimiz mana orqa holatimiz. Nech pul aka bu 1.6? Nech pul? 5000 kami bor, kelishtirib beriladi. Variant yo'llarichi? 2000 puli bo'lsa, bankga beraveramiz. 2000 puli borga 30 million bank berar ekan akalar, aloqaga chiqib o'ramiz, bank orqali kelishamiz. Bugungi bozor qancha ko'rdi agar sir bo'lmasa? 4600 qilishyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin. Xudo xolisa. Telefon raqam bunga? 99lik 052 22 11 raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. 2010 propan balonlari bilan kraskasi toza. 144 ming yurgan, ha? Ha, 146 ming kilometr yurgan. Ha, telefon raqamini ayting. 91lik 609 30 30 raqamlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Nech pul deyapsizlar aka buning narxini? 8800 deyapsiz kami bor. 8800 dollar kami bor. Qora rangda. Qanchaga bermayapsiz? 8100 ga berishmayapti ekan akalar. Xo'p, qora rangda lasetkimiz. 18 motor, propani bor akalar. Ichlarini ko'ringlar buni. Kraskasi qanday? Kraskasi toza, umuman kraskasi. Kraskasi toza. Umuman kraskasi yo'q. 18 motor. Xo'p, oldi holatlarimiz. Motor ochilmagan. Akalar, ichki salonlarimiz.
пропан бор. Арха холотом закила. Хоб, акелар, алоха ячкорам, сакизмин брюзье берешь меня, хозерда. Кушался, алоха ячкорасла. Келиштиреб удоҳласа, берилади. Машинаны сасенаси зор, краскалари тоза экан. Hurmatli obunachilar, Lacetti'ngiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomat bu 3000. 3-chi pozitsiya stanovoz bo'ldi. Xo'p, balonlarimiz yumshoq, yaxshi holatda, 15 razmer. Kraskalari qanday aka buni? Toza sapachogida zanglaganda bor. Kraska toza sapachogida zanglaganda bor ekan. Qolgan joylari toza xudo xolasa. Xo'p, aloqaga chiqamiz qiziqlar akalar. 1.8 motor qancha yurgan bu aka? Aka, shu sifatga egasiga chiqqan bir qo'l million degan 410 ming yurgan. 410 ming. Motor qutilari yo'q. Motor ochilgan? Motor ochilmagan aka. Ha, ochilmagan, ochilmagan. Pultlari bor, gazi bor, konditsioner ishlayapti. Ishlaydi konditsioner. Oldlari yaxshi holatda. Yumshoq balon. Mashina avtomat, eshik holatimiz. Xo'p, lilolim bo'lik chexol barqo qo'yilgan. Magnitofon. Ichki salonlarimiz akalar mana ko'rishinglar mumkin. Balon zapaskalari bor mana. Zapaskalarimiz turibdi. Damkirat, balon kluch, zavodskoy shumka, 100 talik. Temir gazdan. Nech bildingiz aka narxini? 7800 tushiramiz. 7800 kami bor. Kami bor. A, bermaganimizcha agar sir bo'lmasa shu bozor. 7200 ga bermadi aka. 7200 ga bermayapsiz. Variant bank yo'llariga yuramizmi? Bank qilib olamiz. Bank orqali kelishamiz. Telefon raqamingiz? 93lik 245 245 52 76. 52 76 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Bozoringiz bersin. Rahmat. 2015 pozitsiyasi 2 euro. Gentra so'ragan obunachilarimizga, hurmatli obunachilar, 2015 dan minaman deganlar uchun. Xo'p, balonlarimiz yumshoq holatda. Kraskasi qanday deymiz? Chulichaqa, oldi orqa yaxshi. Xo'p, ichki salon akalar. Eshik holatimiz ilolim poli chexol barqo qo'yilgan. Magnitofon gum-gum. Ichki salonlarimiz chiroyli holatda mana akalar ko'rishingiz mumkin. Hop. Aka, sizdanmi bu? Sizdanmi? Olamizmi? Hozir o'taman. Xo'p, oldi holatlarimiz. Gazi bor, 100 talik, a, aka. Akinator holatimiz, pulti bor. Mana akalar, ichki salonlarimiz. 2015 ekan, lekin mashina chiroyli holatdagilar. Ustali gazlari buni. Zapaskalari bor. Zapaskalari bor. Zapaskalari bor, a? Bor, uyda qolib. Bor. Zapaskalarigacha bor. Nech bildingiz aka narxini? 10 ming kami bor. Bermaganimiz qancha bo'ldi agar sir bo'lmasa? Naqdga. 89 ga bermayapsiz. Qo'shimcha aloqaga chiqsin. Variant bank yo'llariga buni. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 97-lik 105 0051 raqamlarga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, Gentramiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari yangi holatda, stalnoy svetdagi Gentramizni hozir chiroyli qilib, obzorlarini qilib, ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Kraskalari bormi aka? Kraska toza. Yurgani qancha buni? 179 ming kilometr yurgan. Metani bor pakalini. 4-chi pakalini? 4-chi pakalini metallari bor. Akkumulyator Delcor yangi holatda. Balonlarimiz yangi ekan. Tanirovkaga ruxsati bormi? Oldiga yo'q. Mashina avtomat. Poli tasalgan. Xo'p, ichki salonlarimiz. Qadar rektor
Xo'p, gazi 100 talikdir. 100 talik gaz, zapaskalar bor, damkrat, balon kluch. Dehqonchilik mashina eng qizig'i, ha? Nech buldingiz aka narxini? 200 kami bor. Qancha? 11200 kami bor, kelishtirib beramiz, xudo xolasa. Variant qilib beramizmi? Variant bank yo'q. Variant bankga yo'q, faqat naqdga. Bugungi bozorda qancha ko'rdi agar sir bo'lmasa? 10200 atrofida qilishyapti. Qo'shilsa aloqaga chiqsin, xudo xolasa. Telefon raqamlaringiz? 97-lik 600 600 0015 0015 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar, akalar. Bozoringiz bersin.